Assalomu alaykum, aziz kitobsevar kitobxonlar. Men, Ulug'nor axborot kutubxona markazi mutaxassisi, siz azizlarga O'zbekiston xalq yozuvchisi Tog'ay Murodning "Yulduzlar mangu yonadi" asarini o'qishga tavsiya qilmoqchiman. Tog'ay Murodning "Yulduzlar mangu yonadi" asari uning nomini mashhur qilgan ilk asari hisoblanadi. Ushbu qissa 1976 yilda yozilgan. Asarda kurash, kurashchi polvonlar, ular o'rtasidagi munosabatlar, xalqimizning azaliy urf odatlari, to'y hashamlari aks ettirilgan. Asarning bosh qahramoni Bo'ri polvon obrazi orqali haqiqiy er yigit qanday bo'lishi, or nomus, vijdon, mardlik tuyg'ulari ulug'lanadi. Asarda Bo'ri polvonning samimiy muhabbati, bu muhabbatning do'sti Nasim tomonidan toptalishi ham aks etgan. Ushbu qissada Bo'ri polvon tilidan farzandlar hayotga beparvo qaraydilar, musibat bilan xursandchilik farqiga bormaydi, farzandlar o'zlari minayotgan mashinaga o'xshaydilar, odam kimu mashina kim, bilib bo'lmay qolyapti kabi jumlalar orqali hozirgi zamon va yoshlar haqidagi fikr mulohaza, tashvishlar bayon qilingan. Asarda Tog'ay Murodgagina xos bo'lgan o'ziga xoslik, shevalardan, xalq maqol va iboralaridan unumli foydalanganining guvohi bo'lasiz. Polvonlarning samimiy suhbati, or nomus uchun kurashi juda jonli tasvirlangan. Bir umr kuragi yerga tegmagan polvon Bo'ri polvonning ilk mag'lubiyati va undan so'nggi kechinmalari sizni befarq qoldirmaydi. Ushbu asarda yigit kishi uchun mardlik, or nomus, qadr qimmati naqadar yuqori qiymatga ega ekani, insoniylik, sof tuyg'ular, chin do'stlik kabilar ulug'lanadi. Asarda Nasim obrazi orqali sotqinlik, do'stga xiyonat, birovning tuyg'ulari ustidan kulish, sevgisini toptash kabilar aks etgan. Hurmatli kitobxonlar, siz azizlarga O'zbekiston xalq yozuvchisi Tog'ay Murodning "Yulduzlar mangu yonadi" asarini o'qishga tavsiya etamiz. O'qing, ibrat oling, mutolaa zavqini his eting.